kuzatuvchilar, biz hozir ayni damda Toshkent viloyati fuqarolik sudidamiz. Ko'rib turibsiz. Xullas, bu akamiz, o'zingizni tanishtiring. Men Rohataliyev Azim Sagaliyevman. Rohataliyev Azim akamiz Chinoz tumanida istiqomat qiladi. Xabar berganimizda Olim Sulaymonov xususida to'xtalamiz. Ya'ni Olim Sulaymonov bir xonadonda istiqomat qilayotgan fuqarolarni ko'chaga chiqarib yuborish xususida sudga murojaat qilgan. Ya'ni uyni egallab olgan noqonuniy uy edi. Xabaringiz bor. O'sha xususida biz hozir apellyatsiya instansiyasi bo'ldi. Hozir kassatsiya sudi ko'rib chiqdi. Mana hurmatli advokatimiz ham shu yerda. Mana shu hozirgi holat xususida hurmatli advokat gapirib o'ting. Mana sudda nimalar bo'ldi va Olim Sulaymonov qanday da'vo qildi va nima natijalarga erishildi va hozir kelgusida yana nimalar bo'ladi? Shu xususda gapirib o'tsangiz. Demak, hozir kassatsiya tartibida sud majlisi, dastlabki birinchi sud majlisi bo'lib o'tdi. Unda da'vogar Olim Sulaymonov mazkur nizoli uyda, ya'ni hozir Rohataliyev Azim oilasi bilan yashab turgan uyda unga egalik huquqi asosida tegishli ekanligini va'z qilib, shuni asosida Qo'ychi tumanlararo sudining Rohataliyev va oila a'zolarini uydan majburiy tartibda ko'chirish to'g'risidagi qarori yuzasidan qarorda kuchda qoldirish va Rohataliyevni zudlik bilan uydan chiqarib yuborish bo'yicha fikr bildirdi. O'z navbatida bu kassatsiya shikoyatini Rohataliyev bergan. Chunki dastlab buni da'vosi vaji bo'yicha boshma-bosh Olim Sulaymonov shu mazkur uyni noqonuniy tarzda egallab olgan degan vajda keltiryapti. Bunga asos birinchi instansiya sudida, ya'ni egalikni belgilash to'g'risida Qo'ychi tumanlararo sudini ish materiallarida Hadicha Sulaymonova nomli respublika sud ekspertiza markazining xulosasi bor. Ya'ni o'sha oldi-sotdi tilxatlarida, hujjatlarda aynan imzolarni soxtalashtirishga yo'l qo'yilganligi, ya'ni boshqa shaxslar, mulkdor tomonidan emas, boshqa shaxslar tomonidan imzolar bajarilganligi ko'rsatib o'tilgan shu xulosada. Shu bo'yicha Oliy sud shu egalikni berayotganda ayrim xatolarga yo'l qo'yganini hisoblab, mana o'z navbatda Rohataliyev murojaat qilgan kassatsiya tartibida. Bugun sud majlisi birinchisi bo'lib o'tdi. Keyingi sud majlisiga yana qo'shimcha shu uyda kim yashayapti, qachondan yashayapti, shu to'g'risida hujjatlarni yig'ish to'g'risida sud hay'ati o'zini fikrini bildirdi va sud majlisini boshqa kunga qoldirdi. Albatta, hurmatli advokat, bu qalbaki qilingan ekanligi, ya'ni Hadicha Sulaymonova o'tkazgan ekspertizadan ma'lum, u qalbaki qilingan. Endichi bizchi fuqarolarning shaxslarnichi harakatlari qonuniy yo'qmi, aybdormi yo'qmi, faqat sudning qarori yo hukmi bilan bu baho beriladi-da. To sudning hukmi yo qarori chiqmagunga qadar biz o'zimizni faqat fikrimizni bildira olamiz, lekin bu shaxs aybdor yo'qligiga aniq qonuniy sud hal qiladi. Sud qonuniy sud hal qiladi-da. Ammo lekin Hadicha Sulaymonova sud ekspertiza markazi ham o'ziga yarasha obro'ga ega bo'lgan mutaxassislarning markazi. Aynan o'sha xulosani bergan ekspert ham o'zini harakatlariga qonuniy javob beradi. Bu haqda xulosada ham javobgarlik haqida aytib o'tiladi va aniq o'sha xulosada ko'rsatilyapti. Ya'ni hozir mahrum bo'lgan marhum Sinkevich o'sha 48-nizoli 50-uyda egasi oldi-sotdi qilayotgan tilxatdagi imzo uniki emasligi, boshqa shaxs tomonidan bajarilganligi aynan shu ekspertiza xulosasida ko'rsatilgan. Lekin ta'jubki, na birinchi va ikkinchi instansiya sudi, na Oliy sud bu xulosaga tegishli baho bermagan. Baho bermagan va Olim Sulaymonov nomiga o'tib ketyapti uy. Olim Sulaymonov nomiga o'tib ketyapti, aynan sudning, Oliy sudning ajrimi bilan. Bu endi hujjatlar hozir bular vaj keltiryaptilar, ya'ni hujjatlar qalbaki bo'lgan, qalbakilashtirib olib
agar deylik bu haqiqatdan qalbaki bo'lib chiqsa, bunga tegishli tartibda prokuraturami, ichki ishlarmi baho beradi deb o'ylayman men albatta. Tergov jarayonlari hali oldinda. Bu mana shu jihatiga ham to'xtalib o'taylik. Bugungi kunda qanaqadir shikoyatlar qilindimi qayergadir bu qalbaki ekanligi? Hozirgi paytda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, Toshkent viloyat prokuraturasi va Chinoz tuman prokuraturasiga elektron tarzda ariza berildi. Aynan Bosh prokuraturadan Oliy sudning ajrimi egaligini belgilovchi ajrimi bo'yicha protest kiritish va quyi prokuraturalarga aynan shu Quyi-Chirchiq tumanlararo sudining rad etish to'g'risidagi qarori bo'yicha unaqa fuqarolik ishida Xadija Sulaymonning xulosasi bor mavjud. O'sha xulosani olib, o'rganib chiqib, o'shalarga huquqiy baho berish bo'yicha shu arizada so'ralgan. O'shani o'rganib chiqib, o'zlari tegishli odamlarni o'shada ko'rsatilgan, o'sha tilxatlarga jalb etilgan odamlarni suhbatga olinib, ularning ko'rsatmasi olinib, shu holat bo'yicha o'ylaymanki, prokuratura qonuniy xulosaga keladi. Agar qonuniy xulosaga kelsa, albatta o'z navbatida ya'ni egalik huquqi bekor qilinadi. Agar kelsa, o'shanda egalik huquqi noqonuniy tuzilgan hujjatlar asosida belgilangani yuzaga chiqadi-da. Va o'shanda egalik Olim Sulaymonovning egalik huquqi bekor qilinadi.